Assalomu alaykum qizlar, qaranglar. Meni 7-katalogdagi oxirgi zakazlarim keldi. Hozir sizlar bilan uni ochib ko'rsataman. Bu qaranglar, qizlar bizga juda ham chiroyli qilib upakovka qilib jo'natishadi. Mana marhamat, ko'rayotganlaringizdek bizga birinchi nakladnoylari bilan jo'natishadi. Qaranglar, bizga podarkalari bilan jo'natishgan. Bu yerda men yaxshi ko'rgan atirdan keldi. Love Potion atirini Cherry on top atiri chiqdi. Yangi, ko'pchilik qizlarimiz ishlatib ko'rgan buni. Mana qaranglar, mana bu yerda men o'zim mana shu atirdan ishlatyapman. Mana shu atir bu yangi chiqqan. Tom Ford atirini ishlab chiqargan inson Oriflame uchun отдельный специальный mana shu sostavni bizga yaratib berdi. Bu juda ham aromatli, kisli aromat. Ko'pchilik qizlarimiz juda ham отдельный bo'lib turishni yaxshi ko'rishadi-yu. Mana shu atirni shu qizlarga tavsiya qilaman. Вообще hidi juda ham приятный и parfyum bu qizlar. 50 mg mana shunday korobkada keladi. Kattagina bo'lib keladi korobkalari. Keyin mana bu jelidan zakaz qildim. Bu jeli hozir juda ham kerak hammaga, chunki mana quyoshda ko'pchiligimiz quyoshda hozir kuyib ketadi-ku yuzlarimiz, qo'llarimiz. O'shani agar buni surib ishlatadigan bo'lsangiz, o'sha kuygan joylaringizni oladi va sizni teringizni o'z holiga kelishiga yordam beradi. Qaranglar, mana shunday jeli, вообще zo'r. Keyin mana shu Mr. Jardani atri kelgan. Bu atir murskoy parfyum. Hozir sizlar bilan buni ochib ko'ramiz. Ochib ko'rishdan oldin bitta narsani aytmoqchiman, qaranglar. Oriflame 2020-yildan boshlab har bitta o'zini atirlariga mana shunday shtrix kod qo'yishni boshladi, chunki bilasizlar, ko'p Oriflame mahsulotlarini magazinlarda arzon qilib sotishyapti. Bu farshipka mahsulotlardan saqlanish uchun aynan mana shunday shtrix kodlar bilan sotishyapti. Agarda siz magazindan Oriflame mahsulotlarini oladigan bo'lsangiz, mana shu shtrix kodlari yo'q bo'ladigan bo'lsa, значит bu skladning original mahsuloti emas, poddelka ikkinchi qo'l ishlanayotgan mahsulot. Misol uchun mana bitta atirni idish tugaydi, biz uni tashlab yuboramiz, poddelshiklar bu atirni qaytadan ichiga to'ldirib, mana shu Oriflame atri deb chiqarib upakovka qilishyapti, qayta upakovka qilishyapti. O'shanda ehtiyot bo'linglar. Ko'pchilik aytayapti, eklatlar arzon, skladida uncha arzon emas, magazinda arzon, chunki magazindagi ko'pchiligi bular poddelka atirlar. Qaranglar, bu murskoy parfyum. Kim eng stoyshi parfyum qidirayotgan bo'lsa yoki podarkaga olmoqchi bo'lsangiz, mana shu Mr. Jardani parfyumini taklif qilaman sizlarga. Chunki nimaga? Bu parfyum ko'p atirlar tualetni bo'lib chiqadi, lekin buni hidi kamida 3 kun, 4 kun tanada ham, kiyimda ham turadi. Вообще hidi zo'r qizlar. Qo'rqmasdan tavsiya qilsangizlar ham bo'ladi, o'zlaringiz olib ishlatsangizlar ham bo'ladi. Bu murskoy. Buni grammi 70 mg. Keyin bu yerda sovun zakaz qilganman. Bu sovun malinali sovun. Malina va miyatadan aromati mana shu ochganingizdek ras aromati chiqib ketadi. Buni ichini qaranglar.